birodarlar, qissa Mansur ibn Ammar degan kishidan rivoyat qilinadi. Mansur ibn Ammar rahmatullohi alayh bir kuni kechasi bir yerga borgandim. Kechasi turib bir yerda uxlab, kechasi turib bir yerga chiqdim. Hojatim bor edi, ishim bor edi, bir yerga chiqdim. Chiqib qarasam men ertaman bo'lib qoldi deb o'yladim. U paytda soatlar yo'q. Keyin qarasam kechasi ekan. Keyin bitta devorda oldiga kelib o'tirdim. Devolga suyanib o'tirsam, devolda orqasidan bitta so'zni eshitdim. Bi izzatika va jalalik. Ey Robbim, seni izzating bilan, seni ulug'liging bilan qasam ichaman. Ey Robbim, men gunoh ishlarni qilayotganda senga qarshi chiqib qilganim yo'q, ey Robbim. Ey Robbim, men gunoh ishlarni qilayotganimda sen beradigan azobdan g'aflatda emasdim. Ey Robbim, men gunoh ishlarni qilayotganimda azob bersa berarsin deb qilganim yo'q. Ey Parvardigorim, seni ko'rib turishligingdan men g'aflatda emasdim. Sen ko'rib turguvchi zotsan. Lekin nafsim shunga meni olib bordi. Gunoh ish qilishlikka nafsim olib bordi. Meni badbaxtligim meni mana shunga undadi. Yomon gunoh ishlarni qilishlikka meni undadi. Ey Robbim, gunoh ish qilib qo'ydim. Lekin sen meni gunohlarim bekitganing meni aldab qo'ydi, mag'rurlantirib qo'ydi. Fal'an min azabika man yastanqizuni. Endi sen azobingdan meni kim qutqaradi? Agar mendan o'zingni arqoningni uzib qo'yadigan bo'lsang, kim arqonini ushlayman? Va sawata min ayyamin ma'dad fil ma'asi. Gunoh ishlarda o'tgan kunlarim qurib ketsin debdi. Keyin vaya vayli, holimga voy bo'lsin. Kam atubu va kam a'ud. Qancha gunoh qilaman yana qaytaman, qancha tavba qilaman yana gunohga qaytaman, holimga voy bo'lsin deb duo qilib turganini Mansur ibn Ammar eshitdi. Bu odam gunoh ishlarni qilib shu yerga kelib turibdi ekan dedi. Mansur ibn Ammar: a'udhu billahi minash shaytonir rajim, bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ey iman keltirganlar, sizlar o'zingizlarda ahli oila uy bilanglarda dozoqdan saqtaqlar. U dozoqni o'tini odamlar yana toshlar. Odamlar toshlar u dozoqda yonadi, kuyadi. Unda malaika farishtalar bor. غلاظ شداد, juda tosh bag'ir farishtalar bor, rahm qilmaydigan farishtalar bor. La ya'sun allohumma amarahum, ular Alloh taoloning buyrug'iga osiylik qilmaydi. Va yaf'aluna ma yu'marun, Alloh taolo buyruqlarini, Alloh taolo buyurgan narsalarini ular so'zsiz bajarishadi degan oyatlarni o'qidim dedi. Bunga pand nasihat bo'lsin, bu gunohkor bandaga bir qaytish bo'lsin deb shu oyatlarni o'qidim dedi. O'qigandan keyin bir ovozlarni eshitdim, shovqin suronni eshitdim ichkarida. Keyin o'rnimdan turib ketib qoldim deydi. Ketib borib ishlarimni qilib qaytib kelsam, haligi yerda odamlar yurishibdi deydi. Keyin bitta ayol juda bezovta bo'lganini ko'rdim deydi. Borib turib, nima bo'ldi desam, sen meni alamimni yana ham kuchaytirmagin, sen mendan uzoq bo'lgin dedi ayol. Dedi: subhanalloh, men g'arib odamman, bu yerlik odam emasman, men boshqa yoqdan kelganman, bilmasdan so'rayapman dedi. Haligi ayol aytdiki: kecha kechasi qurib ketsin, bitta odam bolamga azob zikr qilingan oyatlarni o'qidi, bolam qo'rquvdan, Alloh taoloda azobidan qo'rqib joni chiqib o'lib qoldi dedi. Mansur ibn Ammar aytdiki: ya ibn Ammar, ey Ammarning bolasi, taqvodorlarning holati shunday dedi. Alloh taoloda azobini eslaganda, azobini o'ylaganda joni chiqib ketadigan darajada bo'ladi. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Albatta biz Alloh taolonikimiz va albatta biz Allohga qaytguvchimiz. Birodarlar, agar banda haqiqiy chin qalbdan tavba qiladigan bo'lsa, albatta Alloh taolo tavbalarni qabul qiladi. Faqat sharti Alloh taolodan haqiqiy qo'rqib tavba nasuh qaytmaydigan tavba qilinadigan bo'lsa. Alloh taolo bandalari o'zlarini
joniga zulm qilgan bandalari haqida qulli ibadiy allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Jonlariga zulm qilgan bandalarimga aytib qo'yishgan. La taqnatu min rahmatillah. Alloh taoloning rahmatidan noumid bo'lmasin, umidini uzmasin, kesmasin ular. Inna Allohi yaghfiru dhunuba jami'a. Alloh taolo hamma gunohlarni kechirib yuboradi deb. Birodarlar, Alloh taolo albatta gunohlarimizni kechiradi. Agar biz Alloh taologa qaytadigan bo'lsak. Allohumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.